Boshladi. 6 aprel Darvishini. Esda qolsin, yana nechinchi aprel quvdi deb kechadagi muhokama bo'lmadi. Bugun 6 aprel 11 aprel. 2025 yil. 6 aprel bu Darvishini bo'lyapti. Xizmatkorlarga rahmat. 97 77 2007 87. 87, mana shu faol yillar. 92. 93 xizmatkorlar. Bitta inom bilan, inom ukam men. Yedik. Qo'ymaysizlar ekan. Buni tarix zarvarqlariga Bo'ldi, mana aka. Hozir tashlab qo'yamiz, xudo xohlasa endi. Siz aytganday qilaylik endi bu oxirigacha endi, ha? Bo'ldi, oxirigacha qilib beramiz aka. Yo'q. Hozir olamiz buni. O'chiring. Yo'q, o'chirmayman, to'xtab turing. Bo'ldi, mana bu hammasini olib beray o'zim. Mana. Bo'ldi. Молодец, charchamanglar. O'zim qo'lab ketdi. Mehmonman. Eshitib qolmasin. Hamma gruppalar gapiryapti, sizlar ham bir-birlar deb gapirib beringizlar. Nima haqida bo'lsa ham mayli, farqi yo'q. Ochinglar. Ya farqi yo'q, gruppaga ketadi. Gruppaga ketadi, farqi yo'q. Bu go'shti qani ochdi? Sabzi qani? Ustoz. 93man men. Shuni ham gapiringiz negativ endi. Negativ fikrlar yo'q. Ha, bo'ldi. Kerak xotiraga olish. Bo'ldi o'sha. Gapir Saydaq. Gapir. Bayramimiz yaxshi o'tsin. Darvishada qanday bo'ldi? Keyin gapirasan bu. Sen gapir. Biroq sen gapga kelgan. Zo'r, yaxshi, rahmat. Akbar aka, bir qarab qo'ying, Akbar aka. Akbar, Ha, bo'ldi. Akbar tomon gapir. Xayrli aka, bir qarab qo'ying. Oling, G'afur aka, tugatilgan. Shuncha somsa turib, etkilar. Suvi keldi, gapiring, tilab bildiring. Nima deydi? Tilak yo'q. Yaxshi bo'pti, ikkinchi qozonning oshidan ham keltiring. Boshqa gap yo'q. Hay. O'zimiz olib qo'yapmiz endi. Eslab yuramizda. Qadr domla, bir qarab bering endi. Ha, shunday. Bunday yaxshilab ham odam yaxshi. Mana. Mana. Mana tovoqda bering. Yana bir tovoq sizlarga. Boya 86 dan qoldikmi, bu yoqdan davom ettiramiz endi. Ha, Gapiraymi? Ha, gapirsangiz gapiring, xudo xohlasa. Bo'pti, mana bugun qishlog'imiz ajoyib bir bayram bo'lib, tadbirim Darvishinikiga mana 87, 97, 77-yil akalar tashabbusi bilan mana chiroyli davrada o'tiribmiz. Qishloqdoshlar, mahalladoshlar, hammalaringizga sog'lik, tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Yurtimiz tinch bo'lsin. Mana shunday davralar ko'paysin qishlog'imizda. Oqibat ketmasin, ha? Shunday, to'ppa Yana to'p. bir ular bilan gaplashtirasan, trendda meni chiqar. Yana uyaltiryapsan. Bo'ldi. Yo'q, endi video olyapman endi. Ha, videomi bu? Ha? Klipmi bu? Joning bor. Молодец. Xush kelibsizlar. Keldik dargohida qabul qildik. Islom aka, oxiri yana sizga keldik, bo'ldi. Zakazni bajarib oxiri yana keldim mana. Bir aylanib Bir aylanib keldim aka. Bo'ldi.